get Vipo, he can fly. Vipo is your friend. Vipo takes you through the sky, all around the world. Henry comes along with him, Daddy also runs, solving problems, learning and having so much fun. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Vina, xonishning tajisini qaytirib kelish. Kichik do'stlar, yaxshimisizlar? Vibo va uning do'stlari Vina safarga otlandi. Biroq havoraydek sovuq bo'ldi. Havorayda necha pesar bo'ldim. Shundoq, hech nimani ko'ramadim. Chaqmoq chiqib bo'ldimi? Men chaqmoq bilan guldirmamig'dek ish. Uçuşbek tezkir. Azıroq orom elib olsak mumkin. Sana desem, men bir joyni bilaman. Qat'iy yomg'ir yoqmaydi. Bu qandaqmi mumkin bo'lsin? Men aportatdim. Menga aytishmanglar. Henry, sen nega borasan? Mening pul qatlamiga bog'im yo'q. Uning hammasi yomg'ir suyi, ya'ni chaqmoq chaqib guldirmamay chiqadi. Bibi, men Henry'ning bizni xatarli joyga boshlab olmaydiganligiga ishinaman. Shundaqmi? To'g'ri, Henry bek yaxshi. U meni yaxshi ko'rdi. Men bilan birga bo'lsam, o'zingni bexatar deb qolmamsan? Shunda, senmi meni yaxshi ko'rasan? Undaqda tayyorlig'ing tutdimi? Yaxshi bo'ldi. Vah, bu haqiqatan yaxshi amalkan Henry. Bulutning ustiga uchib chiqdik. Shunda, bulutning ustida tursa qil bo'lib ketmaymiz. Men buning yaxshi amal ekanligini bilaman. Endi biz mening yo'l boshlash iqtidorimga tayinib olsak bo'ladi. Chunki biz hech nimani ko'rolmaymiz. Vibo, Henry hozir nima qilyotdi? Turnining fiziologik yo'l boshlash iqtidori bor. Shung o temperaturasi bir qadar illiq davlatlarga qandoq berishni biladi. Menimcha Henry shundoq davlatlarni izlayotdi. Anglamoqqa xeyli yaqinda qolindi ekan. Topdim. Menimcha biz bu yo'lni bo'ylab menishimiz kerak. Menga aytishmanglar. Henry, sen bir talant ekansan. Mangda qamisa. Kelinglar, biz bu yerga yurishni olaylik. Biz qayerda? Biz hozir Venada, dağlı Patır baxçısida. Bu yerdan butun shaharning manzarasini tomosha qilg'ili bo'ladi. Bu yerda nurg'un harvular ham otlar borkan. Shundaq, undaq harvularni biz ot harvisi deymiz. Venada bir joydan yana bir joyga berishda shuningga o'ltirdi. Venaning tarixi uzun. Eng donlig'i vals. Qoris degan nima? Vals deganimiz to'rt udarliq muzikaga o'xshamaydi. U uch udarliq. Tattadat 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 tattadat. Vibo, sening so'mkang hulbab ketibdi. Meni chiqarib etgan. Meni yana so'mkaga sep qo'ygan. Men turni qaraydigan bo'voq emas. Bibi, sen ba'zi malikaga o'xshab qolasan. Shundaq, xuddi Elizabet malikiga o'xshash. Bu yoqqa qara. Pa, u xon ordisimi? Shundaq xon ordisi. Kel Vibo, men sana ko'stay. Sen mukammaligi Bibi. Wow! Xon ordisi. Men bu yerda yashashga mos keladi ekanman. Malika Elizabet, sizning tushlik tomoqingiz tayyor bo'ldi. Rahmat chaqirim. Bu mening qilishga tegishli ishim, malikam. Sizdan tushlik tomoqingiz tayyor bo'ldi, Elizabet malika.
Biroq Henry bugun men tayyorlagan tomoqni yeydi. Undaq emas Beybo. Bugun Bey men atgan tomoqni yeydi. Menikini yeydi. Menikini yeydi. Chakarlarim, bo'ldi talashmanglar. Men bu tomoqlarning hammasini yeb etaman. Rahmat sizga mening go'zal malikam. Siz haqiqatan bak aqlliq Elizabet malika. Vau, buning ta'mi bakla qaltiskan. Sening davatqining qandoq pizza? Bu men boya bir tush ko'ribdiman. Mengla biz o'rtada kelay dedik. Bu yer güzel su ordisi. Elizabet malika burun mushiyada turgan. Keyin u xonish bo'lgan-ku. To'g'ri. U keyin Avstriyaning xonishi bo'lgan. U 1984-yil podshoh bo'lib xon tojisi taqaydi. Xon tojisida qizil marvoyit bor. Shundaq, xon tojisi qizil marvoyitdan yasalgan. O'ttirida yeshil ranglik marvoyit bor texi. Sen buni qandoq bilasan? Bibi, sen yana tush ko'ryapsan? Ava odamning sumkasidagiga o'xshash. Undaq emasmi? Men bu tojini setib nurg'un pulga erishiman. Meni hech kim to'sib qololmaydi. Chataq bo'ldi. U degan o'g'ri. U Elizabet malikaning xon tojisini o'g'irladi. O'g'ri. Uni tutdilar. Yaxshi bo'ldi. Mashinamni yeniga berib, bu yerdan tezroq ayrilsam, bu toj mening bo'ladi. Mening amalim bor. Kelinglar. Biz Elizabet malikaning tojisini qaytirib kelaylik. Ha, topdim. Mening amalim bor. Men bu atning mashina bilan tangman olishiga ishinaman. Men harguni tez haydab, mashinaning qaysi tarafga mang'ini bilsam bo'ldi. Henry, tez bo'l. Men uning qaysi tarafga mang'anligini bilaman. Chapsa bo'layli. Men bu harguni haydab uni tutmoqchi. Ay! Bu ish mening harvamni o'g'irladi. Küçük, meni bundaq qiz yugurtguningga ko'p rahmat. Mendek endi bundaq fursat bo'lmaydi deb o'ylab ekanman. Mening ismim Pasha. Biz nega boramiz? Veybo, u o'ng tarafga qochdi. Men Vibo. Pasha, o'ngga buril. Biz o'g'rini qo'g'laymiz. U xon o'risidan Elizabet malikaning tojini o'g'irlab qochdi. O'g'ri? Ansirma, biz uni tutib olamiz. Henry, u qaysi tarafga qarab qochdi? O'ng tarafga, keyingi yo'l eg'izda. Rahmat, Henry. Tez bo'l, Pasha. Henry, tez bo'l. Ne uchun yaymisan? Pasha, u boshqa yerga ketdi. Biz amal qilib uni to'saylik. Mening amalim bor. Ching tur.
O'lgir atarvusi, endi piyoda qolsam bo'g'dak. Qo'lga tushirdik. Yaxshi qilding, Pasha. Uyatga, tez bulunlar. Nefsim yetişmedi. Metinli mi? Bak, bu qitimli harakat jiddiy bo'ldi. Ve bu, bugun sen Victoria podshoh. Yana menmi bor? Men Elizabet xonish. Hey, Mening tushim reallikqa aylandi. Bu bizning tojimiz emas, baby. Biz buni asli eksi qaytirib beraylik. Miau. Bo'ladi. Toji bo'lmasimi men yanada chiroylik. rahmat sizga, ushqur kuchuk. O rastlı ushqur kuchukmi, ha? Men tush ko'ryapmaydigan dema. Veybo yana bir qatam qahramon bo'ldi. Faqat hamkorlashgandala har qanday nimani to'sib qoqli bo'ladi. Kichik do'stlar, kelar qatam birga safarga tunaylik.